Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari va tasodifiy mehmonlar. Demak bugungi videomiz bomba bo'ladi. Ya'ni Dogus monetasini qanday qilib kashologimizga, Telegram kashologimizga tushirib olishni o'rganamiz. Buning uchun bizga Dogus kirib olishimiz kerak botga. Dogus botga kirganimizda yangi funksiya ochildi, ya'ni Deposit to Exchanges degan bo'lma ochildi. Mana shuni bir marotaba bosamiz va bu yerda Wallet in Telegramni bosamiz. Agar siz boshqa bir joyga chiqarmoqchi bo'lsangiz, Exchanges tugmasini bosishingiz kerak. Wallet in Telegramni bosib, Continue tugmasini bosamiz va bu yerda Open Wallet in Telegram bosamiz. Va kutamiz va bu yerda davom etish tugmasini bosamiz. Bu yerda shaxsimizni tasdiqlashimiz kerak. Agar siz ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, shaxsimizni tasdiqlash uchun davom etishni bosamiz. Bu yerda mana bu yerga hamyon tasdiqlash talablariga javob berishimni tasdiqlayman degan tugmani bosamiz. Agar siz 18 yoshdan kichik bo'lsangiz, boshqa birjaga chiqarib olishingizni tavsiya qilaman. Telegram hamyonga emas. Tasdiqlash va davom etishni bosamiz. Davom etish va kontaktni yuboramiz unga va bu yerga ismni kiritamiz. Tug'ilgan sanamizni kiritamiz. Va yuborish tugmasini bosamiz. Mana tasdiqlash yakunlandi. Dogusga qaytish tugmasini bosamiz. Va bu yerdan ko'rib turganingizdek bizda xuddi shuni o'yin ochiladi. Bu yerdan Yep keep going tugmasini bosamiz va I confirm bosamiz. Keyin bizning Dogus monetalarimiz, ya'ni 22 mingta Dogus monetamiz kashologimizga 20-avgustgacha kelib tushadi. Va biz uni bemalol sotishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek Deposit is in progress, ya'ni jarayonda deyapti. Vofni bosamiz, ko'rib turganingiz mana 22.638 ta Dogus monetamiz withdrawing, ya'ni chiqarilyapti. Agar do'stlar video sizga ozgina bo'lsa ham foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.